Oh, darling.
Chiroyli o'zlarini ajoyib mana raqslari bilan kelin kuyovlarimizni va ota-onalarini qutlamoqdilar. Rahmat, tashakkurlarni bildiramiz. Hurmatli aziz mehmonlar, hammalaringizga yana bir bor bugungi to'yxona, Murodxona, faizli, barakatli xonadonga xush ko'rdik. Xushbaxt bo'linglar, iloyo qadamlaringizga hasanatlar bo'lsin. Davramizni kechamizda davom ettiramiz. Asqarjon kiyotoramizda sinfdosh do'stlari nomidan Asqarjon ikki og'iz mana yana tabrik so'zlarini bir joy aytdilar va bir juft qo'shiq bilan kelin kiyolarimizni qutlamoqdilar. Asqarjon marhamat, kela qoling. Dunyoning shodligi yig'ilsa butkul, do'stlar diydoridan bo'lolmas ustun. Sizlar ham jam